Bismillahirrahmanirrahim. Savol. Bir ayolni homilador holatida eri taloq qilgan. Endi bu ayol iddada o'tirgan paytda boshqa birov unga soch qo'yishligi mumkinmi yo'qmi? Yoki boshqa birov uni suratini ko'rib yoki u bilan uchrashishligi turmush qurish maqsadida joizmi yo'qmi? Bu narsa ulamolar o'rtasida hech qanday ixtilof yo'q, harom bu. Bu birovning xotiniga soch qo'yish, birovning xotiniga qarash bo'ladi yoki birovning xotini bilan uchrashish bo'ladi. Chunki ayol kishi homilador holatida eri uni taloq qilsa, endi bu ayol homilasini tuqqunicha iddada bo'ladi. Birinchi taloq, ikkinchi taloq bo'lsa hali. Iddada bo'ladi. Iddada bo'ladi deganligi, ya'niki eri uni har lahzada qaytarib oladi. Xohlagan paytda eri unga "Seni qaytardim" deydi. Shu bilan u xotini bo'lib qoladi. Hattoki bunda xotinning roziligi ham shart emas. Hattoki bunda xotiniga bildirishi ham shart emas. Shuning uchun modomiki bu erda hali haqqi bormi, u tamomiy uni eri deyiladi. Alloh taolo uni eri deb Qur'onda aytgan ham. Va bu'latuhunna ahaqqu biraddihinna fi zalika in aradu islaha. Taloq qilgandan keyin, bir marta, ikki marta taloq qilgandan keyin u ayolni qaytarishga erlari haqlidir degan. Ya'ni erlari deb nomlayapti. Demak, hali bu ayol birovning xotini bor. Birovning xotini bo'lgandan keyin unga sovchi qo'yilmaydi, bu uni suratini ko'rilmaydi, bu bilan uchrashilmaydi ham. Bu birovning xotiniga sovchi qo'ygandek, birovning xotiniga qaragandek, birovning xotini bilan uchrashgandek bo'ladi. Qachon bu ayol homilasini tuqsa, ana shunda uni iddasi tugagan bo'ladi. Agar eri qaytarmasa unda ham albatta. Unda eri qaytarmasa, shunda bu ayolni demak iddasi tugaydi, homilasini tuqqan zahoti. Bungadagi Allohning so'zi: "Oblatul ahmali ajaluhunna ayadana hamlahunna." Homilador ayollarning iddasi homilalarini tuqqunchadir degan. Ana bu homilasini tuqquncha. Demak, homilasini tug'dimi, tamom, shu bilan bayon iddasi tugaydi, shu bilan u eridan, nikohidan chiqadi. Ana endi boshqa inson unga soch qo'yishligi yoki unga uylanish maqsadida suratini ko'rishligi joiz. Bunda nifos muddati tugashligi shart emas. Ya'ni ayol kishi nifosdalik holatida ham unga nikoh balosi bo'laveradi. Faqat u nikoh manfaatsiz nikoh. Ya'ni nifos vaqti nikoh qil, nima qiladi? Baribir u ayolga tegina olmaydi. Nifosda shuning uchun afzali nifos tugagandan keyin u ayolga nikoh bog'laydi. Lekin nikoh bog'lab qo'ysa, undan oldin ham joiz. Chunki Alloh taolo homilasini tuqqunicha dedi, xolos. Nifosdan tugaganicha demadi. Endi ba'zilar buni eri o'lgan ayolga adashtirib yuborgan bo'lishi mumkin. Eri o'lgan ayol to'y o'ngan idda o'tiradi. Alloh taolo oyatda aytganidek, eri o'lganda والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة سلردن وفات إتب خاتن قالي ديگنلر خاتنلر توي 10 كن إدو ترد دي أنا بو توي 10 كن إدو ترگن ده كم در أنجي سوچ خويسة تعريز صفتي ده سوچ خويش لگي جايز تعريز ديگن لگي يعني شما أخلاد بز أولم مخشمز shunaqangi ayol kerak deb haligi ayolni bir sifatini masalan shama qiladi. Shunga o'xshagan gaplarni qiladi. Lekin unda ham ochiqchasiga lekin uylanmoqchiman, uchrashay suratingni ber demaydi. Alloh undan o'sha surani Baqara surasida o'zi qaytarib qo'ygan. Wala tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ularga nikohni ochiqchasiga aytib sirlashmanglar. Ya'ni buni va'da qilmanglar. Illa ma'ruf bilan gaplashinglar. Ya'ni shunaqangi shama qilib gaplashadi. Bu eri o'lgan ayolda iddasi tugaguncha shunaqangi unga shama qilsa, shu mavzuni ochib qo'yib ishora qilib qo'ysa bo'ladi. Lekin taloq qilingan ayol hali u tamomiy birovning xotini, hech kim unga sovchi ham qo'ya olmaydi, hech kim unga bir uchrashuvda ham talab qila olmaydi. Alloh alam.